Endi bilmam, balkim sizlarning pullar quruq pul bilan urib bo'lmaydi-da. Даже pul ko'p bo'lsa ham. Ava, ava. To'g'ri. Har tomonlama. Yana masalan Munisa Rizayevalar bor. Masalan, sizlarga konkurentdan ular. Hozirgi kundagi trenddagi masalan, oshuni sindirishni o'ylash kerak. Oshuni sindirish uchun strategiya achish kerak. Uni masalan pul bilan urib bilmaysan, chunki ular bozorda axir. Har kun kelib turibdi ular odam. Masalan, baribir sen hozir masalan shou biznesda unga o'xshab pul topa olmaysan, chunki tozasan hali. Lekin одновременно u sani konkurenting. Masalan, meni konkurentim shu. Men shuni yiqitaman deyishing. Hozirdan shuni o'ylashing kerak sen. Shunda qur, masalan, zakon притяжения degan nima bor psixologiyada. Shu gaplarni sana operatoring aytishi kerak. Endi balkim aytar, men bilmayman uni. Balkim aytar. Уверенный aytish kerak, lekinki men Munisa Rizayevani yapaman deyish kerak. Bo'ldi. Shu. Cel shu bo'lishi kerak. Agar hozirgi kunda Munisa Rizayeva bo'lsa, lekin ular ham xato oladi. Ular ham xato oladi, chunki Munisa Rizayeva masalan, men bilmayman, насколько yashaydi hali bu shou biznesda. U уже boshqa вопрос. Uni уже nalari bor-da. Bu haqda gaplashish mumkin bo'lgan tema. Yulduz Usmonovani uraman deyish kerak. Yulduz Usmonovani. Yulduz Usmonovani odamlar nechalik yaxshi ko'rmasin, lekin diva shu baribir. Tushundingmi? Diva shu. Ayollarning ichida. Ana shuni urishni o'ylash kerak. Masalan, men deb o'ylab o'tiramandan kim zo'r bo'lsa, ana shuni uraman deyman-da. Endi urushib emas, tushunib tursan-ku, просто. Mishenni shu o'ndan qur, o'ndan otaman deyish kerakdan. 9 ham bola varadi bizlar, dedingmi, ketdi ush. Ana shunda o'tkazasan. Тем более seni ko'rinish. Masalan, приятный qizsan, chiroyli qizsan, тем более tuning qo'shiq aytding, qo'shiq aytishing ham masalan yomon emas. Хотя ishlashing kerak baribir. Chunki nima deydi? Endi qur Xorazmni bozorida qolib ketishni xohlasang, unda bilinmaydi. Lekin Xorazm bozorida kichkina bozor. Bilaman, ava. Ne интересный bozordan qur to'ya borasan. To'ya kim bormaydi? To'ya borish, ko'p to'ya borish yo bo'lmasa ozroq to'ya borish bu seni trendni hisoblab beradi emasdan. Kerakli jillalar urmasin yana ham rost makandan borib. Shu gaplarni uka ozgina olsam yodingda qo'y, mendan bir nadan. Rahmat, rahmat. Duo etib qo'ysang bo'ldi, o'sha odam ertang bir naya erishsang, Xudo xolasa. Xolasa. Dim sevindim, rahmat og'a hammasi uchun. Arzimaydi, yo'q, yo'q, arzimaydi. Umring uzoq bo'lsin. Rahmat. Xursand bo'laman. Agar любой время so'zlashasing kelsa, bir fikrlashasing kelsa, bemalol связьga chiqaver. Bizning oramizda hech gap so'z yo'q, hamma odam ko'rib o'tiribdi. Sog' salomat bo'l. Rahmat. Yaxshi ko'raman seni uka. Yaxshi og'a, rahmat. Yaxshi, rahmat ganing uchun. Kelib tur. Yaxshi.